Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda Samarqandda fuqarolar o'rtasidagi janjalda odam o'lgani aytilmoqda. AQSh, Koreya va Tayvandan Ukrainaga qurol o'tkazmoqchi emas. Xitoyda karantinlar jiddiylik jihatidan 2021 yil sentyabr darajasiga yetdi. Rossiya aerokosmik kuchlari Odob 500 bek qurolini ishlatdi. Xorazm viloyati ichki ishlar bo'limi xodimi o'z joniga suiqasd qildi. Ukrainani qo'llab-quvvatlash g'arbliklar uchun qimmatga tushmoqda. Stoltenberg. Kommunistik partiya yo'qol, Si Szinpin yo'qol. Xitoyda norozilik namoyishlari bo'lib o'tmoqda. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Do'stlar, Rossiyada turib O'zbekistondagi yaqinlaringizning plastik kartalari va telefon raqamlariga Wi-Fi to'lovlari hamda kommunal to'lovlarni amalga oshirish uchun maxsus ilova. Halol Pay ilovasi. Play Marketdan yuklab oling. Ilova salkasi Abissaniyada. Xitoyda karantinlar jiddiylik jihatidan 2021 yil sentyabr darajasiga yetdi. Eslatib o'tamiz, hozir Xitoyda barcha tadbirlar bekor qilinmoqda. Guanchjou butun bir viloyat yopilgani, Pekinda esa rasmiylar og'ir epidemiologik vaziyat e'lon qilgan. Bu esa Xitoy poytaxtini yopish xavfini bildiradi. Xarakterli jihati shundaki, Xitoy aholisining 91.4% emlangan, lekin bu deyarli yaxshi natija bermagan. Rossiya aerokosmik kuchlari Odob 500 bek qurolini ishlatdi. Odob 500 bek bu Rossiya ishlab chiqargan hajmli portlovchi bomba. Bu kuchli portlovchi bombalarning bir turi bo'lib, ishchi kuchi va zaif uskunalarning kuchli portlash ta'sirini yo'q qilish, shuningdek, hududni tozalash uchun mo'ljallangan. U 2000 metr balandlikdan 1000 km soatgacha tezlikda tashuvchi samolyotda qo'llaniladi. Kommunistik partiya yo'qol, Si Szinpin yo'qol. Xitoyda norozilik namoyishlari bo'lib o'tmoqda. Koronavirusga qarshi cheklovlar Shanghayda hukumatga qarshi tartibsizliklarni keltirib chiqardi. Bu haqda Beijing News xabar bermoqda. Xitoyda 27 noyabr yakshanbaga o'tar kechasi koronavirusga qarshi kurash bo'yicha qo'llanilayotgan keskin choralarga norozilik sifatida hukumatga qarshi namoyishlar bo'lib o'tdi. Ijtimoiy tarmoqlarda e'lon qilingan videolarda norozilik bildirgan yoshlar Kommunistik partiya yo'qol, Si Szinpin yo'qol deb qichqirmoqdalar. Bunday namoyishlar ortidan tartibsizlik ishtirokchilari politsiya tomonidan hibsga olinmoqda. DPA agentligining qayd etishicha, avtoritar Xitoyda norozilikning bunday ochiq ko'rinishlari juda kam uchraydi. Samarqandda fuqarolar o'rtasidagi janjalda odam o'lgani aytilmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda Samarqandda bir necha shaxslar o'rtasida janjal sodir bo'lgani aks etgan video tarqaldi. Mazkur holat yuzasidan viloyat ichki ishlar boshqarmasi ma'lumot berdi. Qayd etilishicha, ushbu holat joriy yilning 28-avgust kuni Toyloq tumani Bog'izog'on mahallasi hududida sodir bo'lgan. O'zaro tanish bo'lgan 2 nafar fuqaro o'rtasida yuzaga kelgan kelishmovchilik oqibatida janjal sodir bo'lgan. Janjal bo'yicha ichki ishlar organlari yoki tibbiyot bo'linmalariga biror bir xabar yoki murojaat kelib tushmagan. Hozirda janjal ishtirokchilarining shaxsi aniqlangan. Holat yuzasidan tuman ichki ishlar bo'limi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. AQSh, Koreya va Tayvandan Ukrainaga qurol o'tkazmoqchi emas. NATO Ukraina uchun qurol-yarog' tugab bormoqda, ammo AQSh o'z tizimlarini Janubiy Koreya va Tayvandan olishni istamayapti, chunki o'z mintaqasini muhim deb hisoblaydi. The New York Times gazetasining yozishicha, NATOning 20 ta davlati allaqachon o'z ta'minotini tugatgan. Artilleriya snaryadlari masalasi ayniqsa keskin, chunki Ukraina armiyasi bir kunda NATO kuchlari Afg'onistonda bir oyda qancha o'q sarflagan bo'lsa, shuncha snaryad sarflaydi. Ta'minotni to'ldirish Rossiya armiyasi uchun muammoga aylandi. Ukraina sharqidagi yozgi janglarda Ukraina qurolli kuchlari kuniga 6000-7000 snaryad, Rossiya qo'shinlari 40-50000 snaryad sarfladi. AQSh kuniga 15000 marta o'q uzadi. Shu bilan birga Fransiya, Germaniya, Italiya va Niderlandiya kabi NATOning 10 ta davlatining harbiy sanoati hali ham Ukraina armiyasini ta'minot bilan ta'minlashi mumkin. Rossiya hamon Eron bilan umid qilmoqda. Xorazm viloyati ichki ishlar bo'limi xodimi o'z joniga suiqasd qildi. Yangiariq tuman ichki ishlar bo'limi binosida u ismli Qo'shko'pir tumanida yashovchi ichki ishlar bo'limi xodimi o'z xizmat qurolidan o'zini otib joniga qasd qilgani aytilmoqda. Ukrainani qo'llab-quvvatlash g'arbliklar uchun qimmatga tushmoqda. Stoltenberg. Ukrainani qo'llab-quvvatlash g'arbliklar uchun qimmatga tushmoqda. Biroq Kiyevga yordamni saqlab turish va oshirish zarur. Bu haqda NATO bosh kotibi Yens Stoltenberg Weltem Sonta gazetasiga bergan intervyusida aytib o'tgan. Shimoliy Atlantika alyansi bosh kotibi Berlinning Ukrainaga qurol yetkazib berishini yuqori baholagan. Biz hammamiz Ukrainaga yordamimizni oshirishimiz kerak. Bu ukrainaliklarga o'zini himoya qilish huquqini himoya qilishga yordam beradi, deydi u. Shu bilan birga NATO bosh kotibi Ukrainaga harbiy yordam berilsa, muzokaralar stolidagi mavqeini mustahkamlash mumkinligini qayd etib o'tgan. Tinchlikni qo'llab-quvvatlashning eng yaxshi yo'li Ukrainani qo'llab-quvvatlashdir, deydi bosh kotib.
Ukraina ba'zi davlatlardan maxfiy ravishda qurol olmoqda. Ukrainaga qurol yetkazib berishdan ochiqchasiga bosh tortayotgan ba'zi davlatlar bu ishni maxfiy amalga oshirmoqda. Ukraina tashqi ishlar vaziri Dmitriy Kulubining aytishicha, Ukrainaga qurol yetkazib berishdan ochiqchasiga bosh tortayotgan ayrim davlatlar bu ishni yashirincha amalga oshirmoqda. Ukraina hamkorlari 3-chi davlatlar bilan muzokaralarda qatnashib, bunga ko'maklashmoqda. Ushbu 3-chi davlatlarning aksariyati hech narsa yetkazib bermayotganini ochiqchasiga aytishsa-da, biroq hammasi parda ortida sodir bo'lmoqda, dedi Kulubi Fransiyaning Le Parisien gazetasiga bergan intervyusida. Ushbu harakatlar boshlanganida Germaniya hukumati Ukrainaga qurol-yarog' yetkazib berishdan bosh tortgan edi, ammo keyinroq bunga ruxsat berdi. Taliban ayollarni yolg'iz shifoxonaga borishini chekladi. 25 noyabr xalqaro ayollarga nisbatan zo'ravonlikka barham berish kunida Afg'onistonda Taliban ayollarni erkak yo'lboshchisiz shifoxonaga borishini chekladi. Mazkur buyruq Nangarxor tumanlari aholisiga yetkazilib, masjid imom xatiblariga ushbu buyruqni jamoaviy namozlarda aholiga jiddiy yetkazish va amalga oshirish bo'yicha topshiriq berilgan. Ezgulikni targ'ib qilish va illatlarning oldini olish vazirligi Talibanning ayollarning kasalxonaga borishiga qo'yilgan cheklov bo'yicha ma'lumot bermagan. NATOning Ukrainaga yordami Rossiya prezidenti Vladimir Putinni mojaroda g'alaba qozonmasligi uchun zarur. NATO bosh kotibi Jens Stoltenberg: "Hozirgi eng dolzarb vazifa albatta Ukraina suveren davlat bo'lib qolishi zarurligi bois Putinning Ukrainada g'alaba qozonishiga yo'l qo'ymaslik uchun Ukrainaga harbiy yordam berishdir. Ukraina o'zini himoya qilish huquqiga ega va biz uning huquqini amalga oshirishni ta'minlaymiz", deya ta'kidladi Stoltenberg. Shuningdek, bosh kotib Kiyevga yordam berish mojaroni tinch yo'l bilan hal qilish imkoniyatini oshirishga yordam beradi deb hisoblashini qo'shimcha qildi. Bu davlatga bo'lgan ishonchsizlikka sabab bo'ladi. Rabbimov davlat institutlari muammolarini baralla aytolmayotgani haqida. O'zbekistonda konstruktiv zo'riqish vektorlarining davlat institutlari doirasida bo'lmasligi davlatga bo'lgan fundamental ishonchsizlikka sabab bo'ladi. Jamiyatda davlatni aylanib o'tishga yo'naltiriluvchi siyosiy madaniyat kuchayib boradi, deydi siyosatshunos. Bundan tashqari, jamiyat manfaatlari va muammolarini baralla aytuvchi ovozlar bo'lmasa, O'zbekistonning siyosiy mavqei uchun ham zararlidir. Ukrainada Xerson aholisini evakuatsiya qilish boshlandi. Ukrainaning vaqtincha bosib olingan hududlarini reintegratsiya qilish vazirligi Kiyev nazorati ostidagi Xerson aholisini evakuatsiya qilish boshlanganini ma'lum qildi. Bu haqda TASS vazirlikning Facebook'dagi sahifasidagi bayonotiga tayanib xabar berdi. Xersondan bepul evakuatsiya boshlandi. Bugun Xersondan Xmelnitskiyga 100 nafar aholi poyezdi jo'natildi, deyiladi xabarda. Vazirlikning tushuntirishicha, hozirda shahar aholisi avtobuslarda Odessa, Nikolayev va Kirovoy Rog hududlariga evakuatsiya qilinishi mumkin.